To'rtko'l tumanida, o'rtoqlar, bozaring стенка sindaman man. Gilam bozor. Bilasizlar, Bahodir Столовой bu yerda. Bu щебень стенка bu. Щебень стенка ning shu durdagi magazin sotib olib qo'ydik ana, qaranglar. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Ishsiz. Bu место, zo'r место, ko'p odam сразу sotib oladi-da, buni biznes qilaman, do'kon ochaman deydilar. Qaranglar, стенка yollaringizdan kirib kelasizlar. Bozaringdan boshlanishi O'zbekiston xalqi biza tarafdan kelsangiz Ulug'bog'dan bu yoqdan bozaring narsa. Eldi bu bozaring el tarafi. Mebel qatori Bahodir Столовой. Shu magazin hozir mebel bo'lib turibdi, bu yer sotib turibdilar. Ina magazinni состояния sini ko'rib olasizlar. Нормальный menimcha ina. Bu yer hozir mebel bilan to'lib turibdi. Necha kvadrat, necha ekanini bilmayman. Faqat sizlar ekrandagi nomerga telefon qilib shundan olasizlar masalan ma'lumoti. Men срочный video qilib ketib borayotirman. Videoning telefon nomeri oldimda turadi. Yozib qo'yaman. Alinglar, hazrat foydalaninglar. Hozircha buni 44 900 dollar aytib o'tiribdilar buni. Taxminan aytiladigan aytilish puli bu. Xohlasang 30 ming oling, xohlasang 25 ming oling. Halolingiz bo'lsin, egasi bilan kelishasizlar lekin. Shu pul aytdik, ina darvoza kiradigan, bu yerda ina darvozangiz. Eng birinchi darvoza Bahodir Столовой yandek. Bahodir Столовой da odam yo'q. Стенка ni ina mashinangizga kelib qo'yasiz, magaziningiz ina. Chiroyli ochasiz, ikki oynasi bor. Ikki oynasi bor ekan, a? Shunikimi? Ikki oynasi yo'lga qaragan. Mebel sotib turibdilar, bilmay turibdi ekan bu yer mana. Shuni orqasida yana ikki oynasi bor, fasad. Necha metr ekanini bilmayman, bu yoqdan mebel turibdi. Bu nedan necha o'lchab chiqqan, o'lchagan bilan foydasi yo'q. Shuning uchun kim olaman desa telefon qilasizlar, qasir kusur uringlar. Bu durmaydi, bu tez ketadi bu magazin. Bilasizlar, To'rtko'l katta bozor savdosi chaqqan yer bu yer. Tasardating.